بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد قدر دولار خشلاغمز دمان سندلق جايد أطرق مس حاضر bugün quyosh chiqdi alhamdulillah. Bizda qishloqda sovuq juda yomon bo'ladi. Odamni tishlab shu chimdalab oladi ya'ni. Rossiyada Magadan. Magadanda ishlab kelgan qishlog'imizda ba'zi birodarlarimiz aytadi, 30-40 gradus sovuq ko'rsatadi, lekin chidab yuraverasiz deydi. Bizni qishloqdagi shu 3-4 gradus sovuqqa odam chidamaydi. Juda og'ir sovuq bo'ladi. Toqqa yaqinmiz. Namlik ko'pligigami, xullas shunga o'xshagan holat bor. Xo'p, birodarlar, jonli efir qilishdan maqsad bu ba'zi noyib imomlarni salla o'rab, mehrobda turib olib, har turli gaplarni gapirgan odam haqida turli xil fitna fasodlar boshlanib ketdi. U odamning o'zi aytayotgan gapi shariatga muvofiq emasligi aniq, lekin undan foydalanib uni ya'ni tramplin nuqtasi qilib olib, orqasida boshqa odamlarga tuhmat toshini otishlikni oldini olishimiz kerak. Bu to'g'ri emas. Bu masala birinchi chiqqanda xalq ovoziga mi qo'yishdi? O'sha zahoti men yozdim o'sha joyda. Bekorlarni aytibdi, bunaqa gap yo'q deb. Uni yana bir qancha shunga o'xshagan gaplari bor. Yana chiqarishmasa bilmadik endi. Bu noyib imom, imom emas bu odam. Noyib imom hozir oliy mahad madrasada sirtqi bo'limga qatnayapti shekilli. Buni ba'zi ustozlar tavsiya qilishyapti, o'rtaga olishib nasihat qilishadi inshaalloh. Hozir nasihat qilishdi ham shekilli. Men vodiydaman. Menga ham aytishgan edi, shu odam bilan gaplashib to'g'rilab aytish kerak. Hidoyadan, fiqhul akbardan darslarni boshlab olgan ekan. Orada shunaqa gaplar ketyapti, ya'ni. Emishki, o'sha Najmiddin Kubro'mi 40 kun chilla o'tirganim ishlarda chiqib turib bitta qarasalar chirpiroq qilib aylantirib yubordilar haligi itni. U itni keyin ko'mishgan ekan, u it endi it ishlaganlarni borib ziyorat qilsa qabrimish, tuzalarmish. Bu safsata bu. Safsata, shar'iy asosi yo'q. Bunda oqlaydigan hech narsa yo'q. Karomatga aloqador hech narsa yo'q. Buni endi o'sha johil odam endi juda ilmli odam emas u. Johil bir odamni shu gapidan foydalanib boshqalarni ham qoralash, shar'iy nuqtai nazardan asosi bor vasilaga o'xshagan narsalarni qoralash, shar'iy nuqtai nazardan asosi bor qabr ziyoratlarini taqiqlash, ularni shirkka chiqarish bu to'g'ri emas. Maqsad sari hamma narsadan foydalanishga urinishyapti, to'g'ri emas. Men vasila to'g'risida, qabr ziyorati to'g'risida 1 soatdan oshiq, vallohu alam 2 soatga yaqin yoki undan ham ko'pmi suhbat qildim vasila masalasida. Qabrlarga muhotob siyg'ada nido qilish joizligiga sahih dalillarni keltirdim. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat, Abu Hurayradan rivoyat qilingan. Qabristonga borgan odam assalomu alaykum ahlad diyar minal mu'minina val muslimin deydi. Assalomu alaykum degani xitob u. Rasulullohning sunnatlaridan keltirib dalilini aytyapmiz, ko'rsatyapmiz. Mana shu dalil, sunnat shu. Assalomu alaykum deyiladi. Kum xitob. Buni joiz deyapmiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Imom Doruqutniyda kelgan ya'ni Bayhaqiyda Daloilun Nubuvvahda kelgan Ibn Hajar sanadi sahih degan boshqa ulamolar hattoki Imom Buxoriy Tarixul Kabirda keltirgan shu hadisni sahih deyishgan, ba'zilar zaif degan, lekin sahih degan ulamolar ham oddiy odamlar emas. Keltirgan hadisni keltirib, ya Rasululloh istasqi minallohi istasqi li ummatika al-matar
yoki utlub minallohi li ummatika al-matar degan kalimalarni keltirdik. Shunga ko'ra o'sha sahih hadisga ko'ra qabrda yotgan zotga ummatingizga duo so'rab bering deb nido qilganligi bor. Bilal ibn Harith al-Muzani rivoyati. Buni keltirdik. Gapimiz bizni o'zimizni shaxsiy gapimizdan kelib chiqqan gap emas. Biz bir avliyo chilladan chiqib bitta itga qaragan ekan chirpiraq qilibdi demayapmiz biz. Bir gapni gapirsak, orqasida dalil keltiryapmiz. Dalil suyansa bo'ladigan dalillar. Kimdir zaif degan bo'lsa, eyvalloh, lekin sahih degan odamlar oddiy odamlar emas. Ibn Hajar Asqaloniyga o'xshagan zotlar. Bu odamlar hazil odamlar emas, ummatni jabal deyiladi, tog'lari bular. Buxoriy desangiz, Buxoriyni Ibn Hajardan so'raysiz, kim deb. Ibn Hajar hadis ma'nosida zirva insonlar, ya'ni cho'qqini zabt etgan insonlar. Bular sahih deyapti sanatni. Istasqi deb xitob qilyapti Bilal ibn Haris payg'ambar alayhi salatu vasallamning qabrlariga kelib. Buni joizligiga ba'zi ulamolar shu hadisni dalil qilib suyansa joiz deganlar bor. Nimaga buni kesib olishib, qabrdan madad so'rayapti deb tarqatishyapti? Chunki mag'lubiyatlarini tan olishyapti. Ular dalilga ergashmaydi. Bu tuhmatni tarqatayotganlarga dalil kerak emas, ularga havoyi nafslari kerak, shaxsiy tushunchalari uchun xohlagan xiyonatni qilishadi, kesib olishadi, xohlagan ishni qilishadi. Xullas, bu noibi imomni hali ishi ko'rilsa kerak endi, u noto'g'ri ish qilayotganligi, qilayotgan ishlarini nasihati, tavsiyasi shaxsan o'ziga ham borib inshaalloh aytamiz. Lekin buni hali aytganimizdek bahona qilib, buni siz gapirmayapsiz, undoq qilmayapsiz deb ko'pchilik ko'rmagan, bilmagan narsasini bizga ta'na qilishyapti. Birodarlar, ta'na qilmang, bir oz izlanish olib boring, ko'ring, surishtiring. Biz gapiryapmiz, aytyapmiz qo'limizdan kelgancha. Keyin yana bitta narsa. Hukumatga qarshi gapirayotgan odamlarni shariat nuqtai nazaridan xatosini ko'rsak-da, xato bu gap desak, biz qanaqadir ma'noda hukumat taraf bo'lib qolmaymiz. Zolimni tarafini olyapti deyish uchun u dalil kerak. Bittasi mushrikka chiqaryapti, shirkni tarafini olyapsiz deyapti meni. Bir inson shirkni tarafini olsa mushrik bo'ladi. Bu bil ittifoq, islom ummatida bunga ijmo bor. Hech kim bunda ixtilof qilmaydi. Kim shirkning tarafini olsa mushrik bo'ladi. Bittasi yozyapti, Abu Balta'ani, Xatib ibn Abu Balta'a radiyallohu anhu, Badri, Badrda qatnashgan zot. Bu kishi Makka fathi uchun ketishayotgan paytlarida xat yozib Madinaga qarindoshlarini ogohlantirardilar. Qo'lga tushadilar. Shunda qo'lga tushganlarida sahobalar endi bu mushrik bo'ldi shekilli degan gumonga borishadi. Payg'ambar aleyhissalom yo'q, bu Badr ahli deganlar. Badr ahlini qilgan ishi kechirilgan. Va o'zidan so'raydilar, nimaga bu ishni qilding deganda qarindoshlarimni ogohlantirdi deydi. Shirkni tarafini olmagan u. Xatib ibn Abu Balta'a shirkning tarafini olmagan. Qarindoshlik siylay rahim. Ya'ni inson o'z qarindoshlarini tarafini olishligi tabiatan bor narsa. Mushrik deyilmaydi buni. Bizni shirkni tarafini oldi deyishyapti. Bu mushrik da'vos qilishyapti. Fazliddin Parpiyev degani bizni munofiq deyapti. Ularni bu gaplariga indamasligimiz kerakmi? Biz gapirganimiz uchun hammasi bir boshdan bizga tashlanyapti. Nima uchun? Bizni jim qilish uchun. Biz jim bo'lsak, ularga maydon ochiladi, bemalol bo'lishadi. Xohlaganini tuhmat, xohlaganini ig'vo, xohlaganini munofiq, xohlaganini mushrik deyishadi. Bu narsalarini oldini olib, ifsho qilib, bularni fosh qilayotganimiz uchun bular alamidan to'xtamasdan bizga tashlanishyapti. To'dalari bilan kelishsin, inshaalloh robbil alamin kuchlari yetmaydi. Chunki haq ular tarafdamasligi aniq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummat ichidagi eng xatarli toifadan ogohlantirganlar. Ogohlantirish hadisda sobit, sahih rivoyat, Buxoriyda sobit. Nima uchun ogohlantirganlar? Ummatni ichida bular chiqadi.
Bor, içimizde hazır bor. Kim o'sha payg'ambar alayhissalom ogohlantirgan? O'sha qo'lini tirsagida yelini bor odamlar kim? Kim o'shalar? Qattan bilamiz. Qanaqa qilib ularni belgisini ajratamiz? Menimcha bilan ajratamaymiz uni. Hech kim bu palonchi bo'lsa kerak, menimcha pistonchi bo'lsa kerak deya olmaymiz. Bunga dalil kerak. Dalil sahih Buxoriyda turibdi. Kuzayfatul Yamaniyni rivoyatlarda turibdi. Qawmun min jaldatina yatakallamuna bi alsinatina. Bizdan bo'lgan odamlar. Bizni tilimizda gapiradigan odamlar. Bizni tilimiz bilan gapiradigan odamlar. Lekin dindan o'q o'ljadan teshib chiqib ketgandek chiqib ketishadi. Deganlar. Ular jahannam uchun chaqiradigan odamlar. Va o'zlari jahannamning itlari deganlar. Bu sifatlarni ba'zisida yoshlar bo'ladi deganlar. Yosh, kelajakda chiqadigan yosh bolalar, shariatuncha bilmaydigan odamlar. Dindan gapirishadi. Qur'ondan gapirishadi, tomoqlardan ichkariga o'tmaydi Qur'onlari. Ya'ni o'zlari mana O'zbekistonda men hijobni gapirdim, men zolimga qarshi gapirdim deb mutlaq musulmonlarga foydasi yo'q faoliyatni boshlab, da'vo aniq, chiroyli gaplar. Lekin faoliyatni boshlab Yevropadan boshpana so'rayapti. Fazladan. Endi hozir musulmonlarni munofiq deyapti. Musulmonlarni munofiq deyapti. Abdurrahim Shoshiy bilan oshqatiq hamtovoq bo'lyapti. Bular o'sha hadislarda kelayotgan sifatlarda ko'rinib turgan tirsagida yelini bor odamlar. Bilib qo'yish foydadan xoli emas, birodarlar. Nima uchun bularda e'tibor berilgan bitta sifat bor? Nima uchun amalga oshirishadi? Amal qil, amal qil deydi. Ya amal qilyapman desangiz, yo'q. Men aytgan ishni amal qilishing kerak deydi. Ya'ni ular xohlagan ishni qilganingizda amal qilgan bo'lasiz. Bo'lmasa u hech qachon haqni gapir deydi. Haqni gapiryapman. Namoz farz deyapman. Zakot farz deyapman, hijob farz deyapman. Islom haq deyapman. Haqmi shular? Ha, bular haqu, men xohlagan haqni gapir deyapti. Sen xohlagan haq nima? Shu jihod hijratni gapirishing kerak, menga kelish kerak odamlar. Islom zakazni aytgan ekan-da bularga. Bular buyurtma berar ekan, biz gapirib berarmishmiz. Chuvalarni xom sanaydi. Din bu odamlarni nafsoniyatiga ergashadigan din emas bu. O'shaning uchun birodarlar buni tanib qo'yib, bilib qo'yishlik yaxshi. Xato amalga osilishdan maqsad xato har doim bo'ladi-da, har bitta jamiyatda. Mana kecha bittasi chiqdi, itni qabri haqida gapiryapti, xatoga. Shuni endi ushlab olishib, buni ilib tikishadi. Mana imomlarning ahvoli deb buni orqasidan endi boshqa imomlarga hujum qilishyapti. Xato, xato u, aytyapti, hamma aytyapti. Uni hech kim tasdiqlagani yo'q hali hozirgacha. Lekin uni bahona qilib boshqalarga loy sachratayotgan Fazliddin Parpiyevlar chuchvarani xom sanaydi. Haqiqiy samimiy ummat uchun dardi bo'lganda edi bu bola chiqib ketgan joyida dini uchun tashvish qilib o'tirib kitob yozardi. Nima masalalarda ummat ehtiyoji bor hozir? Tarixni hozir yoritgan o'zbekcha kitobimiz yo'q. Yozsin tarixni. Al-Bidoya va Nihoyani tarjima qilsin. Imom Zahabiyni Tarixul Islomini tarjima qilsin. Mahmud Shokirni tarixini Islomni tarjima qilsin. Yetqasin Islom musulmonga. Musulmonlar ehtiyoji bor, muhtoj. Qachon qarama musulmonlarni chaynab o'tiradi. Ularga qarshi yozsak bizga aytishyaptiki, urushaverasizmi deyapti. Ha, urushamiz. Chunki bularni to'xtatmasak, bular imomlarga, imomlardan keyin dinimizga ta'na eshiklarini ochib beradi. Bular tirik imomlarni kofirga, mushrikka, munofiqqa chiqarib bo'lgandan keyin ikkinchi etapda salaf ummatni ichidagi imomlarimiz, ulamolarimizga tosh otadi. Muxtasaram kitobmi deyapti bittasi. Ibodat islomini o'qima deyapti. Borib, Saudiyada Hazrat rahimahulloh aytgandilarki, bir diplom ishi bo'pti, diplom ishi. Nasafiyning aqidasi. Diplom ishining. Nasafiyning aqidasi degan mavzuda diplom ish.
diplom ishi ko'rib o'sha yerda turgan Saudiyada turgan bir olim inson jamiyada stolga qarab urdi mushti bilan. Tiriklarni kofirga chiqarib bo'ldilaring, endi o'lganlarni aqidasini taftish qilasanlar misallar deb. Ya'ni manzil shu. Bir odamni ketayotgan yo'lini bilsangiz, borar joyi to'g'ri shaftdan to'g'ri ketsa Namanganga boradi. Bilasizmi buni? Bilasiz. Bu fazliddinlarni bu imomlarga sakrayotgani to'g'ri borsa borib-borib mazhablarni ham bular bir din deydi. Maqsad shu. Etap shu. Aytyapti-ku shunaqa deb. Karomatni inkor qilyapti. Ulamolarni bular hech narsani bilmaydi deyapti. Bu musannif degani yozyapti imom Suyutini yoki imom Subkini zaiflan tarqatadigan odam deyapti. Katta-katta ulamolari Katta ulamolari Shuning uchun birodarlar buni ogohlantirish maydonda bu narsani hamma musulmon birodarlar bilgan tushungan odam hamma bir ovozdan bir yoqadan bosh chiqarib bu ishga bel bog'lash kerak. Ichimizga ichki dushmanni kiritmasligimiz kerak. Ichki dushmanni fosh qilib tavbaga chaqirishimiz kerak, bo'lmasa chekaga chiqarishimiz kerak. Abdurrahim Shoshiylar kim? Din düşmanları. Birorta faoliyati yok islomga musulmonlarga foydali. Faqat musulmonlarni g'ibat qiladi, tuhmat qiladi. Faqat musulmonlar haqida Mubashir domlanib chaynab yotibdi. Mubashir domlani sochiga bir tukiga arzimaydi shu. Abdurrahim Shoshiylarni mingtasi. Fazliddin Parpiyevni 100 tasi bitta Mubashir domlaga arzimaydi. Ya'ni faoliyat ma'nosida, ummatga manfaat ma'nosida. Nima uchun qasddan bizga tashlanyapti? Chunki ularni fosh qilyapmiz. Ular gapirsa, tuhmat qilsa, haqorat qilsa, bo'xton qilsa, montaj qilsa, shantaj qilsa, hech kim indamasligi kerak ekan. Bular haligi diplomat ekan. Daxlsizlik. Daxlsizlik pasporti bor ekan bularni. Gapiraverar ekan-da bular. Biz ularga qarab, "Bu gapinglar xato. Mana bu narsaga dalil, mana bu narsaga dalil" desak, bizni nimaga siz har doim musulmonlarga gapiraverasiz deydigan. Xiylani qarang, makrni qarang. Zo'r, ha? Maydon bo'sh bo'lsin sizlarga. Bemalol jirit otinglarmi keyin? Uloqni ovolib xohlagandek ot choptiradinglarmi keyin? Yo'q. Bizda ham ot bor, bizning otlarimiz ayg'ir otlar. Sizlarga berib qo'ymaymiz unaqa xohlagandek chapaloq otishingizlarga. Shularni aytaylik dedik birodarlar, ertalabda mana ozgina suhbat qildik. Ko'pchilik hozir uyg'ongan ekan, ko'pchilik kirib ko'ryapti. Shu bilan suhbatni yakunlaymiz, savol-javobga o'tmaymiz. Mana hali choy ichmadim, hozir choylarni olib kelish, choy ichib olsak, keyin Toshkentga yo'lga chiqamiz inshaalloh, robbil alamin. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. Xulosa shu, u itti qabri yo'q menimcha, unaqa qabr yo'q. Nima dedi? Ko'na urganishda dedi anu. Oti nima? Noib imom. Qo'shtirno ichidagi imom u. Ko'na urganishda unaqa qabr yo'q ekan, o'tdagilar aytishyapti. Yo'q, u safsata ya'ni. Quloqma quloq eshitgan gaplarini gapiryapti. Shuning uchun birodarlar, u gaplarni xatosini aytamiz, xato mana. Aytyapmiz, xato bu gap. Lekin o'sha xatoni o'zida to'xtang. Uni bahona qilib olib turib, bu yoqda boshqa odamlarga sachramang. Sachratmang ya'ni. Buni birodarlar bilgan yaqin do'stlarimiz shuni usulini, odobini biz ham o'rganib bilib qo'yaylik. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.